بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد الله سبحانه وتعالى دمج سر بس الوابل الصيب من الكلمة الطيب كتابنا دوامي تامس شمدا <سؤال> سخلي دجن نرسل <سؤال> هذا ذكركيل جن حدست يعني قوله صلى الله عليه وسلم بالصيام فإن مثل ذلك مثل رجل في معه فيها مسك rasulullohni aytgan gaplariki men sizlarni ro'zaga buyuraman chunki buni misoli xuddiki bir kishini misoliga o'xshaydibir jamoatni ichida bu odam o'zi bilan bitta idishi bor idishda misk borhar jamoatdagi har bir odamni uni hidi o'sha miskni hidi ajablantiradi yoki ajablanadi yoki ajablantiradi ro'zador kishini hidi allohni huzurida miskni hididan ko'ra xushbo'yroqdir dedilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam buni unda bir miski bo'lgan bir surrani ya'ni surra xaltacha pul soladigan yoki misk soladigan bir to'rvacha ekan o'shani xaltachalik uh, odamga o'xshatdilar chunki bu ko'zlardan pana qilingan mastura ya'ni xaltani ichidagi narsa ko'rinmaganiga o'xshash ro'zador odamni ro'zasi ham boshqalarga ko'rinmaydi kiyimini tagida bekiringan bo'ladi xuddiki misk ko'tarib yurgan odamni odati shunaqa bo'ladi o'zi misk olib yurgan odam ochiqchasiga ko'tarib bunday ochkora qilib yurmaydi cho'ntagida tagida bir idishni ichida turadi miski xuddi shuningdek ro'zador <laughs> odamni ham ro'zasi xalqni ko'rishdan panada bo'ladi uni odamlarni hislari uni ko'rmaydi ya'ni ko'zlari uni ko'rmaydi sezmaydi ya'ni uni hidi ham chiqmaydi ro'zador odamni yoki bir ko'rinishi ham boshqacha bo'lib qolmaydida uni ro'zadorman men demasa u bilib bo'lmaydi ro'zador <laughs> kishi degani u a'zolari <laughs> gunohlardan <laughs> ro'za tutgan odam ya'ni saqlangan odam va tili yolg'ondan fahshdan va qovlu zo'rdan saqlangan odam yolg'on gapdan va qorni taom sharobdan saqlangan yeyadigan ichadigan narsalardan saqlangan farji rafasdan ya'ni er xotinchilik aloqasidan saqlangan odam agar gapirsa ro'zasini buzadigan narsani gapirmaydi agar biror ish qilsa ro'zasini buzayotgan ish qilmaydi demak u odamni gaplarini hammasi foydali solih gap bo'lib chiqadi xuddi shuningdek amallari ham bu odam xuddiki uni yonida o'tirgan odam miskni ko'tarib yurgan odam bilan birga o'tirgan kishi uni hidini hidlaydigan xushbo'y bir o'rindagi narsa bu xuddi o'shanday bo'ladi xuddi shu kabi kim agar ro'zador kishi bilan birga o'tirsa u bilan o'tirdosh bo'lganligidan foydalanadi va unda yolg'on gapdan <imitation> tuhmatdan <imitation> fujurdan zulmdan gunoh gaplardan omonda qoladi ya'ni zarari temaydi u odamni ya'ni xuddiki misk ko'targan odam yonidagiga foydasi tegsa tiyadi miskini zarari temaydi albatta hidi chiqib turar ro'zador odam ham xuddi shunday unga foydasi tegib turadi foydasi zarari temasligi bilan tili ham tilidan ham a'zolari bilan ham zarari tegmaydi gunoh ish qilmaydi bu shariat qilingan ro'za shu bu yemoq ichmoqdan tiyilishni o'zi degani emas bu sahiy hadisda keladiki kimda kim agar yolg'on gapni gapirishni va unga amal qilish va johillikni tarqilmas ekan alloh taolo uchun u odam taom va sharobini yemoq ichmog'ini tarqilmoqligida hech qanday ollohda ehtiyoj yo'q kerak emas allohga uni ro'zasi hadisda keladiki qancha qancha ro'zadorlar borki uni ro'zasidan oladigan nasibasi ochlik va chanqoqlikdan boshqa narsa emas ro'za u demak a'zolarni gunohlardan tiyish va qorinni yemoq ichmoqdan tiyish degani xuddiki yemoq ichmoq bu narsalar ro'zani buzib uni yo'qotgani kabi gunohlar ham uni savobini yo'q qiladi uni samarasini buzadi va xuddiki ro'za tutmagan odamni o'rnida bo'lib qoladi bu odam mana bu ro'zadordan keladigan hidni vujudida ya'ni borligida ixtiloflashgan ya'ni u haqiqatda bor hidmi yoki u wu, nima o'zi asli halhiya fiuny u dunyodami u ya'ni dunyo hozir hidi shu og'izdan keladigan hidmi yoki bo'lmasa oxiratdagimi ikkita qovulga ulamolar ixtiloflashgan ikkita fodil shayx abu muhammad ibn abdusalam bilan abu amir ibn saloh o'rtasida mana shu borada tortishuv bo'lgan ixtilof bo'lgan abu muhammad aytganki mana bu oxiratga xos oxirat xosaan oxiratda bo'ladi og'zidan keladigan hid oxiratda bo'ladi degan va ki, bu haqda bir kitob ham yozganlar va shayx abu amir aytganlarki bu dunyoda ham oxiratda ham bo'ladi degan abu amir nima dedilar dunyoda ham oxiratda ham bo'ladi deb bu haqda kitob yozib unda abu muhammadga raddya bergan vasalaka abu amir fka mana bunda abu amir mana shu borada abu hatim ibn hibbanni yo'llariga tushgan shu kishini uslubida shu kishini yo'llarida yurgan chunki ibn hibbon sahihida mana shunga xuddi shunday bob ajratgan zikrul bayan bi anna fami aytganlarkiyayab atyaba bo'ladida ro'zador kishini og'zidan keladigan hidi alloh taoloni huzurida miskni hididan ko'ra yaxshiroq bo'lishini bayonini aytish deb bopb chiqarganlar keyin amashni hadisini keltirgan amash abu solihdan abu solih abu hurayradan rivoyat qilgan hadis abu hurayra rasulullohdan rivoyat qiladilar rasululloh aytdilarkiodamzodni qilgan hamma amali o'ziga faqat ro'za ro'zaemas ro'za meniki men u bilan mukofotlayman ro'za bilan men mukofotlayman ro'zador uh, kishini og'zidan keladigan hidi ollohni huzurida miskni hididan ko'ra yaxshiroqdir xushbo'yroqdir deganlar keyin aytdilar ya'ni ya'ni abu hatim aytyapti abu hatim aytyaptiki ro'zador kishini og'zini hidini buzilishi olloh taoloni huzurida qiyomat kuni miskni hididan ko'ra yaxshiroq bo'ladi xushbo'yroq bo'ladi degan narsani bobni chiqarib aytgan ya'ni bu gaplardan demak abu amirni yo'li aynan abu hatimni yo'lidan ketyapti bu kishi abu hatim aytyaptiki dunyoda ham oxiratda ham ibn hibbon ibn hibbon ibn hibban albusdiydi o'shada demak u kishini yo'li ikkosi deganida xullas hismen hadis hadisidan bir hadis keltirdi atodan ato abu solih zayatdan ana u kishi abu hurarani mana bunday deyayotganligini eshitgan ekan rasululloh sallallohu alayhi vassallam aytdilar ollohbara taolo aytadi odamzodni hamma amali o'ziga illo ro'za meniki deydilar men deydi alloh taolo men u bilan men mukofotlayman muhammad sallallohu alayhi vasallamni joni uni qo'lida bo'lgan ollohga qasamki ro'zador kishini og'zini hidlanishi alloh taoloni huzurida qiyomat kuni miskni hididan ko'ra yaxshiroq ro'zador odamni ikkita xursandchiligi fitrihi agar iftor qilsa iftori bilan xursand bo'ladi va agar alloh taologa yo'liqsa ro'zasi bilan xursand bo'ladi degan mana bu yerda yomol qiyoma kelyapti qiyomat kunida vaqala abu hatim abu hatim aytdiki mo'minlarni qiyomat kunidagi shiori ya'ni ularni alomatlari ular dunyodagi qilgan tahratlari bilan qo'l oyoqlarini boshqacha bo'lib turishi tahtil degani o'zi otdagi qashqalik qashqa kaşka bo'lib turishi nima uchun farqon va bayna ularni bilan boshqa ummatlar o'rtasini ajratish uchun bularni farqi o'sha tohrat o'rinlarini qashqa bo'lib turishi qiyomat kunidagi ularni ro'zalari bilan bo'lgan alomatlari ularni og'izlarini hidini buzganligini xushbo'yligi bu miskni hididan ko'ra xushbo'yroq bo'ladi ya'ni ular og'izdagi o'sha dunyodagi og'zini aynib yurganligi jazo bo'lib qiyomat kunida shunchalik xushbo'y bo'ladiki miskni hididan ham ko'ra hidli bu bilinib turadi mana shunday jamoatlar o'rtasidan mana shu amal bilan ular tanilib turish uchun alloh taolo bizni o'shalardan qilsin deb duo qildilar abu hatim keyin yana abu hotim aytdilarki ro'zador kishini og'zini hidlanishi ba'zan dunyoda miskni hididan ko'ra xushbo'yroq bo'ladi endi dunyoga o'tdi keyin shobani e, hadisini keltirgan shoba sulaymondan u kishi zakvondan rivoyat qilgan zakvon abu hurayradan abu hurayra rasulullohdan rasululloh aytadilarki odamzodni qilayotgan har bir yaxshilik hasanat ishlari o'ntadan to yetti yuz ziyodasigacha bo'ladi olloh az vajallar aytadiki illo ro'zasi unaqa bo'lmaydi ro'za meniki deydi olloh men ro'za bilan o'zim mukofot beraman ro'zador odam men uchun taomi yemog'ini ichmog'ini meni sababimdan meni deb uh, tark qiladi ro'zador kishini ikkita xursandchiligi bor bittasi iftor qilgan paytda va bir xursandchiligi robbisi aza va jallaga yo'liqqan paytda ro'zador kishini og'zini hidlanishi hiyna minat taom o'sha taom sababidan hidi o'zgargan paytdagi hidini o'zgarishi alloh taoloni huzurida miskni hididan ko'ra xushbo'yroqdir deb bu yerda hozir hayna yaxluf deb dunyoda bo'ladida endi bu narsa dunyodaligiga nima bu dalil va shayx abu muhammad unda bi qiyomat kunida deb qaydi bor bo'lgan hadisda hujjat qilgan yani abu muhammad u kishini mazhabi nima bu faqat qiyomat kuniga dedi demak ibn saloh bu kishi o'sha abu hatimni mazhabi bilan o'sha abu hatimni yo'lida yurdi deb keyin abu hatimni gaplarni keltirdi dunyoda ham oxiratda ham degan bo'lsa abu muhammad bo'lsa oxiratda dedi bunga dalil keltirganki qiyomat kunida degan qaydi bor bo'lgan hadisni keltirgan men aytamanki qultu ya'ni kim aytyapti buni ibn qayim men aytamanki muta bu kishini abu muhammadni aytgan gapiga muttafaq alayhi mana bu hadis dalil bo'ladi ya'ni bu ham shohid bo'ladi rasululloh aytadilarki meni jonim uni qo'lida bo'lgan zotga aollohga qasamki olloh yo'lida jarohatlangan biror bir jarohat yo'qki olloh o'zi uz o'zini yo'lida jarohatlangan jarohatni o'zi yaxshiroq biladi kim ollohni yo'lida kim ollohni yo'lida emas ollohni yo'lida bo'lgan jarohat illa qiyama bu qiyomat kuni ollohni oldiga kelganda uni jarohati qon oqizib turadi rangi qonni rangi bo'ladi hidi bo'lsa miskni hidi bo'ladi deganlar bar sallallohu alayhi vasallam shunda hozir mana hadisda rasululloh sallallohu alayhi vasallam alloh aza va jallani yo'lida jarohatlangan jarohatni hidini bu xuddiki qiyomat kuni miskni hidi kabi bo'ladi deb xabar beryaptilar bu xuddiki ro'zador kishini og'zini hidlanishi haqida xabar berganlaridek bo'lyapti chunki inson o'zi his dalolat qilib turadiki inson o'zi sezadi degan ya'ni his dalolat qiladiki mana bu narsa على أن هذا دم في الدنيا بو دنيا دا وز دنيا دا مسكي هم كوراد مثلا والله يولد جراحة تن قناق مثلا مسك أخ كرمدك بزجه كوز كوراد هد هد ليد قاند هد وهذا خلوف له ولكن يجعل الله تعالى رائحة هذا وهذا مسكا يوم القيامة و بو دلارت خلاصه آن هذا دم في الدنيا ما من ابو دنیا دا بونوسش قان یعنی يعني قان va bunisi ro'zadorni og'zini hidini hidlanishi bu his shuni ko'rsatib turibdi lekin alloh taolo mana buni ham buni ham qiyomat kunida misk qilib qo'yadi degan buni ham degani jarohatni qonini ham va buni ham degani ro'zadorni og'zidagi hidni ham miskka aylantirib qo'yaveradi dunyoda hidi qonni hidi bo'lib turaveradi dunyoda qondi hid bo'lib turaveradi mana bu narsa ya'ni u kishini mazhabiga dalolat qilyaptiki oxiratda bo'ladi hiddi nima misk hidi bo'lishi deb va shayx abu amir hujjat keltirgan bemazak abu hatim sahihida aytgan hadisni bunda mintavaqt bu narsani o'sha og'izni hidini nima qilish buzilishini vaqti bilan qaytlanganligini dalil qilgan ya'ni qachon og'izni hidi hidlanadi taomdan xoli bo'lgan paytda ya'ni dunyoda dunyoda va bu narsa dalolat qiladiki bu dunyoda bo'ladi deganligiga فلما قيد المبتدا وهو خلوف فم الصائم بالظرف حديث ده يعني مبتدا هذا خلوف فم الصائم ما شو مبتدا ظرف بلان قيد وهو قوله بظرف حين يخلف يعني حين يخلف عن يعني الطعام ديكو طعام دان اين بيتا شو بلان قيد لغان دمك خبر وشان حقت وشان هذا وهو قوله أطيب عند الله ديان خبر mana khabar, yani, bu o'sha undan bo'lgan xabar degan xabar de, anhu fi hali u qaytlangan holatida xabar bergan bo'ladi o'shanda ya'ni qachonki qaytlanib turgan paytdan xabar berayotgan bo'ladi hozir o'sha paytdan xabar bergan bo'ladi xuddiki haligi masalan zayd tomga chiqib tursa bir chiroyli ko'rinadi desangiz masalan tomga chiqib turgan paytda agar tomdan tushsa o'sha xabar tomdan tushgan holatiga tegishli bo'lmaydi deganda edi xuddi o'sha qayt holatiga xos bo'lib qoladimutada chunki qoida shundayki mubtado qachonki agar bir sifat bilan yo bir hol bilan bir holat bilan yoki bir zarf bilan joy bilan qaytlansa u haqda mubtadodan xabar berish uni o'sha qaytlangan bo'lish holatidan xabar berish bo'ladi o'sha holatida qaytlanib turgandan xabar beriladi bu dalolat qiladiki uni olloh taoloni huzurida uni tibi ya'ni xushbo'yligi o'sha og'zini buzilish holati nima sabitun uh, sabitun hala ilafii o'sha og'zini buzilish holatida sobit bo'lib turgan bo'ladi bu dunyoda ya'ni og'zini buzilish holatida o'zi bo'lib turgan bo'ladi ya'ni shu dunyoni o'zida og'zini hidi hidlangan paytida o'zi ollohni huzurida u uh, miskni hididan ko'ra yaxshiroq bo'lib turgan bo'ladi deydi ya'ni bu kishini mazhabi dunyoda ham ollohni huzurida miskda yaxshi oxiratda ham degani bu kishi umumiyroq gapda aytgan ekanda ya'ni hech qanday bundan moni yo'qku ikkosini ham aytsa ibn sufyan o'zini musnadida jobir roziyallohu anhudan rivoyat qiladilar nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilar o'tiyat ummati fi shahri ramazona meni ummatimga ramazon oyida beshta narsa berildi dedilar keyin hadisni oxirigacha aytib shu hadisda yana aytganlarki va amma saniyatu ikkinchisi ya'ni birinchisini aytib keyin ikkinchisi ular oşa, petlerde, e, ularını, hedi, kura, halde, ular o'sha kechki paytga yetib borgan paytlarida ularni og'izlarini hidi ollohni huzurida miskni hididan ko'ra xushbo'yroq bo'lgan holda ular kechki paytga yetib boradilar ya'ni bu ham dunyoda bo'lyapti ana endi keyin uni xushbo'yligini ma'nosi haqida sharh bergan kishi ulamolarni gaplarini aytgan va ularni va tavilahum iyahu bisana va uni xushbo'yligini talil qilganlarini aytganya'ni allohni huzurida qanday xushbo'y bo'ladi olloh taolo uni hidini sezib xuddi banda hidlaganday subhanau va taolo hidlamaydiku allohni huzurida xushbo'y bo'lishi degani ro'zadorni maqtashi ro'zadordan rozi bo'lishi deb tavil qilganlarini keltirgan xuddiki u sharh qiluvchilarni ko'pini odati shunaqa hech qanday zaruratsiz tavil qilib ketaverish ya'ni odati shunaqa bo'lganki zaruratsiz tal hozir zarurat bormi ollohni huzurida miskni hididan ko'ra xushbo'yroq desa endi olloh taolo uni hidlaydi alloh taolo demak ollohga nisbatan xushbo'y hid bor voy yomon hid bor ekan odamga o'xshab deb tushunib qolmasin odamlar deb turib unaqa tushunmanglar olloh taoloni huzuridagi xushbo'ylik degani olloh uni maqtaydi undan rozi bo'ladi degani deb tavil qilgan hech qanday zaruratsiz holatlarda ham shorihlarni odati shunaqa ko'pincha tavil qilib ketadi hattoki e, hatto ya'ni go'yoki bu odamga o'sha ishida baraka berilib u odam o'sha tavilga vakil qilib qo'yilganday ya'ni shu şun, tushuntirib bermasa hech kim tushunmaydi deganday ya'ni mana shu tavil bilan nima zaruratsiz tavilga o'tib oladigan odatlari bor deb o'sha nimani aytyapti ekanda o'sha tavil qiluvchilarga kesatib gapirib ketyaptida di, go'yoki unga bir baraka berilib bu odam o'sha tavilga muvakkal qilingan ya'ni shu tushuntirib bersagina biz tushunamiz bo'lmasa tushunmaymiz deganday uni ollohni huzurida uni nimasi miskni hididan ko'ra xushbo'yroq bo'lishini bisanai ala failihi uni ro'za tutgan odamni maqtash va uni foilini o'sha o'sha ishni qilganligiga alloh taolo rozi bo'lishi bilan tavil qilishga va yana lafsda o'zini haqiqatidan chiqarib yuborishga nima zarurat bor bu yerda nima zarurat chaqiradi ya'ni uni zohirini tushunaversa bo'laveradiku ollohni huzurida miskdan ko'ra xushbo'yroq deb e'tibor qilinadi desa bo'ldi tushunarli narsaku uni olloh maqtaydi undan rozi bo'ladi degan tabilga o'tishga zarurat yo'q mana ma bu sharhlovchilardan ko'pchiligini ya'ni nimasini aytyaptida kamchiligini ulardan ko'pchiligi shunday qiladiki lafzga bir ma'noni o'z paydo qiladi keltiradida keyin mana shu ma'noni davo qiladi lug'ati lahu keyin mana shu ma'noni nasni lafzi bilan iroda qilganligini davo qiladi ya'ni o'zi bitta ma'noni tushunib oladida nafsdan aynan shu men tushungan ma'no iroda qilingan degan davoni qiladi bu odam qaramaydiki mana shu lafz ma'noda u tayin qilgan ma'noda iste'mol qilinganligi yoki bo'lmasa lug'atda uni to'g'ri kelish kelmasligiga qaramasdan turib o'zicha bitta ma'noni tasavvur qiladida nasdan tushunilgan dalildan tushunilgan lafsni o'sha ma'noga burib ana shu ma'noni qasd qilyapti bu deyveradi bu aynan iste'molda arab iste'molida qanday ishlatilganmi lug'at buni ehtimolini oladimi yo'qmi unga qaramaydi o'zi aa odati shuda o'zi sharhlovchilarni o'sha va ma'lumun anna hada tabilchilarni tushundinglarhami iborani kasirun min iborasi ma'lumki yani e, bu degani olloh taoloni nomidan va rasulni nomidan shahodat berish bo'ladiki bu mana uni maqsadi ollohni kalomidan maqsadi mana unday palon palon bo'lyapti de, deb shahodat berishni o'z ichiga oladi bu gap ya'ni bundan maqsad shu desa xuddiki alamul muvaqeyn ar robbil alamin deb kitobini ham aytganku ya'ni robbil alamin tomonidan imzo qo'yuvchilarni nimalari ro'yxati bu yerda ya'ni go'yoki olim odam patvo berganda kimdan imzo qo'yadi robbil alamin tarafdan halol harom deb u odam qo'l qo'yadi shuning uchun robbil alamin aytgan deyish juda og'ir narsa bu ollohni nomidan qiladi buni agar bu narsa lafs jihatdan lafsni qo'yilishi jihatidan ma'lum bo'lmasa urfda ya'ni urf lug'atchilar urfida arab tilida mana shu ma'noga qo'yilganligi ma'lum bo'lmasa yoki shoriyani urfida bu narsa unday bo'lmasa va ya'ni umumiy odatida shoriyni odatida unday kelgan bo'lmasa yoki g'olib muttariyda yoki g'oliba ya'ni ba'za ko'pincha shoriya uni shunday ishlatadi deb kelgan bo'lmasa يعني أين شو لفظنا اينا او اتكن مانا شو معناه اشلات ده شارعنا ارفه كي كان نقا نا مضطرد ارف يوكي غالب ارف كي ما كان يوكي انو مانا خلش ده كي كان فإن لم يكن ذلك معلوما بوضع اللفظ لذلك المعنى او ارف الشارعي وعادته المضطردة او الغالبة باستمال ذلك اللفظ في هذا المعنى او تفسيره له به <applause> ya'ni bu yo o'sha fainkaa desak yaxshi chiqaydida qarang agar mana shu aytgan narsasi shoriyni urfida shoriyni iste'molida bu bo'lgan bo'lsa ha hahopva illa agar kelmagan bo'lsakant shhboa bu botil shahodat bo'lib qoladiuni eng kamida u ilmsiz shahodat bo'lgan bo'ladi ollohni nomiga yolg'on gapiryaptimas o'shani gapi shunday chiqib qoladi baribir ilmsiz gapirgan bo'lib qoladi shunda ibora o'zi tushunarli lekin o'sha nimani nimasi qarang ha yoki olib tashlash kerak agar ha agar o'shanday bo'lmayotgan bo'lsa bu shahodati botila bo'ladi yo illani olib tashlash kerak yoki fa ma'luman desak yaxshi chiqadi agar bu narsa agar shoriynish bu aynan shu ma'noda aynan shu ma'noda mana shu nafsni shoriyni iste'molida odati muttariyda bo'lib kelgan bo'lsa doimiy shoriy shuni ishlatib kelgan masalan choriyda iste'molida masalan solat degani namoz maxsus bir amalga ishlatilib kelgan yoki ba'zan g'oliban o'sha ishlatilib kelgan bo'lsa yaxshi bo'lsa bo'ldi to'g'ri buni qilayotgan ishi bo'lmasa bu shahodati botila bo'ladi botil shahodat bergan bo'ladi eng kam holati bu ilmsiz shahodat bo'lib qoladi allohu alam va minal ma'lum ma'lumki odamlarni oldidagi ti ya'ni hidlardan odamlarni nazaridagi eng xushbo'y narsa miskni hidi eng xushbo'y hid miskni hidi nabiy sollallohu alayhi vasallam xoluf mana shu og'izni hidini buzilishligini tibini alloh taoloni huzurida bizni nazarimizdagi bizni huzurimizdagi miskni hidiga o'xshatdilar va ag'dom va undan ham kattaroq dedilar ya'ni bundan ko'ra bundan ko'ra afzalroq indalloh degani ya'ni, nisbette, yani şey bu bizni huzurimizda miskni de emas balki bundan ko'ra yaxshiroq va mana bu narsani alloh olloh va taologa istitobatni nisbati ya'ni alloh taolo o'sha ollohga nisbatan buni hidi yaxshi tuyuladi degan gap bu xuddiki ollohni boshqa sifatlari ishlarini allohga bo'lgan nisbati kabi masalan alloh taoloni fe'liy sifatlari bor hammasi qanday tushunsak bu ham xuddi shu yo'sinda ketaveradi chunki bu maxluqlarni hidni yaxshi sanashiga o'xshamaydigan yaxshi sanash xuddi ollohni roziligi ollohni g'azabi allohni xursand bo'lishi yomon ko'rishi yaxshi ko'rishi va g'azab qilishi mana shu maxluqlardan mana shulardan hech biriga o'xshamagani kabi ya'ni maxluqlar xursand bo'ladi olloh xursand bo'ladi lekin ollohniki o'ziga xos maxluqlarniki o'ziga xos xuddiki olloh subhanava taoloni zotiga hech xalqini zoti o'xshamagani kabi sifatlariga ularni sifatlari o'xshamagani kabi va la tushbihu afalahum ollohni ishlari bandalarni ishlariga o'xshamagani kabi xuddi o'shanday bo'ladi deydi olloh subhanahu va taolo toyib pokiza kalomni xushbo'y sanaydi fayasadu ilayhi u xushbo'y kalima olloh taologa ko'tariladi amal solih solih va solih amalni alloh taolo xushbo'y sanaydi va uni o'ziga alloh taolo ko'taradi solih amalni qabul qiladi va bu istitobat ya'ni bu xushbo'y sanash bizni xushbo'y sanashimizda emas bizniki o'zimizga xos ya'ni odam tushunmasinki xuddi miskni hidini hidlaganimizda qanday bir rohat topsak alloh taolo ham o'sha ro'zadorni og'zidan kelayotgan hiddan shunday rohat topadi desa bu tashbih bo'lib qoladi mushabbihalarni yo'liga kirgan bo'ladi adashadi odam keyin buni bu ada. tavil bu ta qilishi ya'ni olloh rozi bo'ladi alloh taolo uni maqtaydi deb tavil qildiku bu tavil qilishi ishkalni ko'tarmaydi chunki istitobat deb uni anavilar hozir istetobatda nimani ishkal sanagan bo'lsalar xuddi shuni ishkalni misli rozichilikda ham xuddi shunday ishkal kelib chiqadi ya'ni alloh taolo hidlaydida hididan rohatlanadi bu bandalarni ishiga o'xshab qoladi shuning uchun buni olloh rozi bo'ladi deyishimiz kerak desa rozi bo'lish ham olloh rozi bo'lsa bandalarni rozi bo'lishiga o'xshab qoladi degan gap yana chiqadi o'sha gap ya'ni bu o'sha lozimi ular qochgan lozimi aynan nimada ham chiqadi bu narsa lozim kelib chiqadiki rozilikda ham o'zi buni tabir qiladiganda rozilikni tabi qil rozibilmagan holatda tushib qolyapti ha shunday rolik rozicilikni ham isbot qilmaydi rozi bo'ladi degani jannatga kirgizadi deydi shunday alloh taolo unga yaxshilik beradi deydi irodatul ina deb yana tushadi o'sha irodani isbot qilib qo'yadi iroda qilishchi endi isbot qilamiz endiisbotqiladeydi o'shada o'sha irodani nima uchun irodani isbot qilasizlarda rozichilikni tabil qilasizlar desangiz ular aytadiki yo'q bu deydi iroda qilish deydi olloh taoloni qadimligiga dalolat qiladi bu nimada rozi bo'lishda huduz kelib chiqadi chunki qachon rozi bo'ldi mana u ishni qilgandan keyin olloh rozi bo'ldi masalan banda namoz o'qidi keyin rozi bo'ldi rozi bo'lishda huduz paydo bo'lyapti olloh taolo qadim zot qadim hudusga mahal bo'lmaydi joy bo'lmaydi deydi irodachi desa iroda oldindan iroda qilib qo'ygan o'zi mana shu shunday qiladi bunday bo'ladi deb iroda qilib qo'ygan deb o'sha iroda bilan rozichilikni shu yerda nima qiladi lekin bu baribir -bar, shifo berayotgan javob emas bu bu narsa aynan o'sha o'sha rozi bo'lish bilan rozi bo'lishda bir biriga o'xshayveradi iroda qilish degan xuddi ular nima uchun rozi bo'lishni isbot qilmaydi rozi bo'lish degani odamni mayli mayalanul qalb va u bu shakl o'zgaradi boshqa alloh taologa bu bo'lmaydi deydi iroda qilish ham aynan o'sha narsa agar aytsalarki ridon yo olloh rozi bo'laveradi bu maxluqlarni rozichiligiga o'xshamaydigan rozichilik deymiz desa demak istitoba ham xuddi maxluqlarni istitobasida emas bo'lgan istitoba toba bo'ldi o'sha aynan bir xil narsa bu alloh taolo yaxshi sanaydi maxluqlarni yaxshi xushbo'y sanaganida emas allohni xushbo'y sanashi şey. mana shunga ko'ra mana shu bobda alloh taoloni sifatlarini isbotlash bobida kelayotgan hamma narsalar mana shu şub yo'lda shu usulda bo'ladi qoidada ko'ra bo'ladi ya'ni bu juda foydali gap bu albatta buni tolib ilmlar hamma bir necha marta eshitgan yana takrorlab nima qilamizki deganday takror aytilsa odamni qalbida mustahkam bir ilm bo'lib joylashadi bu alloh taoloni hamma sifatlarida nima kelsa sahiy xabarlarda kelsa biz shu yo'lda tushunaveramizollohni zoti kabi zot bo'lmagandi kabi ollohni kab sifati kabi ham sifat yo'q deyiladi hopkeyin yana mavzuga qaytamiz keyin aytdilarki vazir <laughs> y kim aytdi buni ya'ni ibn amr <laughs> aytyapti ammo qiyomat <laughs> kunini zikri hadisdagi zikri fali annahu yovmal jaza bu jazo kuni qiyomat kuni deyilganligi u jazolash kuni unda o'sha og'izni hidini buzilishi mezonda rojih bo'lishi ya'ni og'ir kelishi ko'rinadi ya'ni filmizanial miskil mustamal olloh taoloni rozichiligini talab qilib karih bo'lgan hidni hit ketkazish uchun ishlatiladigan miskdan ko'ra mezonda og'ir kelishi zohir bo'ladi ya'ni o'sha bu ro'zador odamni og'zini buzilishi miskdan ko'ra og'ir bo'ladi ya'ni u misk nimaga ishlatilingan misk desangiz allohni rozichiligiga ishlatilingan yomon narsalarni ketkazish uchun chunki bu yomon hidlardan chetlanishga o'zi buyuriladi shar'an vat va xushbo'y hidlarni odam o'ziga olib kelishga buyuriladi shar'an xuddiki masalan masjidlarda masalan masjidlarda hid xushbo'y narsalarni olib kelish buyurilgan tozalash buyurilgan masjidlarda chesnok yegan sarimsoq yegan piyoz yeganlar bormasin deyilgan masjidlarga va namozlar va bundan boshqa ibodatlarda xushbo'y narsalarni olib kelish hidi bor narsalarni yo'qotishga qaratilgan demak qiyomat kuni bu yerda zikr aytish bilan xoslandiba rivoyat ba'zi rivoyatlarda qiyomat kuni deb aynan o'sha qiyomat kuni zikri aytilin xoslandi xuddi alloh taolo mana bunday aytgani kabi robbilari o'sha kunda ulardan xabardor ya'ni yovma idin degan hozir tahsiz taqyid bu o'sha kuni deb boshqa kuni xabardor emasmi olloh bandalardan boshqa kuni xabardor emasmi yo'q xabardor boshqa kuni ham o'sha kuni ham xabardor yoki maliki umiddin deyilgani kabi e, bu yerda farqi o'sha xoslanganligini sababi ya'ni utliqo baqiha boshqalarida mutlaq aytilgan boshqa joylarda lekin bu yerda qiyomat kuni deyilyapti nima uchun ila anna asli afzaliyatihi thabitun fid shunga qarabki buni afzaliyatini aslisi ikkala holida ham ya'ni dunyoda ham oxiratda ham bor deganligiga qarab o'shani e'tibori uchun qiyomat kunida deb ham de aytilgan degan ya'ni e'tiborliy gaplar yani, <laughs> bu yerda bir tortishib bir ana qilayotgan narsa emas o'zi aslida yana kitob ham yoziblar ekan masalan ikkalasi ham bu narsa bilan ya'ni bir afzal narsani aytgan bo'ladi tortishuvdan foyda yo'qda hech qanaqangi bunda yani shu dunyoda ham yaxshi oxiratda ham o'zi oxiratda endi aniq u oxiratda bu narsa xuddi haligi misollar juda joyiga kelyapti tohratni masalan asarlari ko'rinib turganday og'izni hidi ham yoki shahidni qoni masalan bo'lib turgani kabi oxiratda bir afzal bo'lishia shak shubha yo'q bunda qutal ajab ya'ni ibn iqaim aytadilarki men aytamanki ajablanarliki bu kishi nimani abu salohni abu muhammadga rad berishi ya'ni abu muhammad nima degadi u kishini mazhabi qiyomat kuni degdi qiyomat kunida bo'ladi desa unga rad berishi qiziq بما لا ينكره ابو محمد، ابو محمد انكر كميديان، وابو محمد ماز بوشكا هيتش كيم انكر نار رات قليب ابو محمد كيراتقليت كير ابو محمد انكر كميدي. فإن الذي فسر به الاستطابة المذكورة في الدنيا بثناء الله تعالى على الصائمين ورضاه بفعلهم أمر لا ينكره مسلم. فإن الذي فسر به الاستطابة، يعني دنيا داكي مذكور استطابانة alloh taoloni bu ro'zadorlarga maqtov aytishi va ularni qilgan ishlaridan rozi bo'lishi deb tafsir qilgan narsasi birorta muslim odam inkor qilmaydigan ish bu ya'ni olloh ro'zador odamlarni maqtaydi ro'zador odamlardan rozi bo'ladi desa yo unaqa emas deydimi birov olloh ro'zadorlarni maqtaydi yani to'g'rimi ulardan rozi bo'ladi bu musulmon odam inkor qilmaydi bu gapni chunki olloh taolo ularni o'zini kitobida maqtagan va fima ballag'ahu h rasululloh sollallohu alayhi vasallam olloh tarafidan yetkazgan narsa hadislarida olloh maqtagan o'zini kitobida va rasulini hadislarida olloh maqtagan va roiyai va ro'zadorni ishidan rozi bo'lgano agar mana bu narsa endi istitobat bo'layotgan bo'lsa ya'ni istitobat agar shu bo'layotgan bo'lsa shayx abu muhammad shuni inkor qiladi deb o'ylaysizmi u kishiga bunday inkor qilib tashlashni nima keragi bor bu gapni zakarahu shayx abu muhammad shayx abu muhammad aytgan gap shuki ana bu hid bu uni xushbo'yligi ya'ni tibuha ala tibil miski fil yawmi yadhharu fihi tibu dami shahid bu uni xushbo'yligi ya'ni miskni hidini tibini ustida uni zohir bo'lishi ya'ni ustun bo'lishi shahidni qonini xushbo'yligi unda zohir bo'layotgan kunda zohir bo'ladi ya'ni bu qachon bilinadi qiyomat kunida bilinadi demoqchi bu kishi va bu xuddiki miskni hidi kabi bo'ladi demoqchi u kishi vaa robabu shak shubhasiki ya'ni shahidni qoniday bo'ladi deyotgan bo'lsak shahidni qoni miskni qoniday bo'lishi qachon bo'ladi u shak shubhasi qiyomat kunida chunki ro'zador odam mana shu kunda keladi va uni og'zini hidi miskni hididan ko'ra xushbo'yroq bo'lib turadi degani xuddiki alloh yo'lida jarohatlangan odam keladi uni qonini hidi mana shundoq bo'lgani ya'ni miskni hididay bo'lgani kabi xususan jihod bu ro'zadan ko'ra afzalroq agarda uni hidiagar o'sha jihod afzal bo'lib turib uni hidi qiyomat kuni zohir bo'layotgan bo'lsa i ya'ni ro'zadorniki ham xuddi shunday bo'lishi avvao bo'ladi ya'ni uni hidi qiyomat kuni zohir bo'layotgan bo'lsa ya'ni jihod afzal bo'lib turib afzal bo'lib turib uniki qiyomat kuni bilinayotgan bo'lsa uh, ro'zadorniki ham endi albatta bu dunyoda emas qiyomat kuni bo'ladi degani chiqadi bu abu muhammadni mashabi ammo hadis jabirni hadisidegan hadis ular uh, bu dunyodagiga dalil qildida abu amir buni Uh, ular yumsuna ular shunday bo'lib kechqurunga yetib borganlarida ularni og'izlarini hidi uh, ya'ni aynib qolishi hidini buzilib qolishi miskni hididan ko'ra xushbo'yroq bo'ladi degani bu jumla holiya bo'lyapti ya'ni va xulufu afvahihimdagi jumla jumla holiya bo'lyapti xabariy emas chunki imsa ihini xabari vov bilan birga kelmaydi ya'ni innahum yumsuna deb turib yumsuna deb uni xabarida vov kelmaydida chunki vov bilan birga kelmaydi chunki bu mubtadoni xabari ya'ni amsoni xabari nimani xabari mubtadoni xabari uni vov bilan xabarni vov bilan birga kelishi joiz bo'lmaydi mubtado xabarni o'rtasiga vov kelmaydiku agar jumla holiya bo'layotgan bo'lsa endi abu muhammad aytishi mumkin abu muhammad abu amir buni dunyoda deb dalil qildiku ya'ni ro'zadorlarni og'zi kechqurun bo'lgan paytda mana shunday holatda kechqurunga yetib boradi deganida endi bu endi bunday hol bo'lgandan keyin abu muhammad aytishi mumkin abu muhammadni mazhabi nima qiyomat kuni yani bo'ladi bu dunyoda emas degan kishi u kishi abu amir keltirgan hadisga shunday deb raddya berishi mumkinki iyahalun muqaddaro bu bir taqdir qilingan holat bu ya'ni shunday bir ta, ya'ni bir tasavvur qilingan holat bu muqaddara taqdir qilingan hol uni zamon fe'l o'sha unda amal qiluvchi fe'lni zamonasidan kechikishi mumkin ya'ni bu shunday hidi yaxshi bo'ladi degani hozir bo'ladi deyish shart emas uni ya'ni u uh, shunday bir hidi zo'r bo'ladiki mana shunaqangi bu bebaho bu narsa deyilgani kabi masalan aytilsaki mana mana bu odamni qilgan ishi juda ham bebaho desak uni bahosi qiyomat kuni aniq bo'lishi masalan tushuniladida o'zi bunday qarasangiz hozir uni hech kim qadrlamaydi uni lekin uni bebaholigi qiyomat kuni bilinadi o'shanday deyishi bi mumkin bu kishi shuning uchun ham agar mana shunday holatlarda qiyomat kunida de deb yana ochiq aytsa hamdeb qiyomat kunini qo'shib agar aytsa ham bu tarkib ya'ni iborani tarkibi buzuq bo'lmaydi bo to'g'ri chiqaveradi to'g'ri go'yoki aytgan bo'ladiki ular kechqurunga yetib borib og'izlarini hidi buziladi bu ya'ni miskni hididan yaxshi bo'ladi qiyomat kunida deb qiyomat kuni miskni hididan yaxshi bo'lib turib kechqurunga yetib boradi desa to'g'ri kelaveradida ibora hech qanday nima emas chunki bu hol qanaqa hol muqaddar hol ya'ni taqdirda faraziy hol unday bo'lgandan keyin u albatta keyinchalik u zohir bo'ladi degan narsa ham chiqu bo'laveradi ya'ni bu abu muhammadni uh, bir radiya berish tomonlari nimasi bu abu salohga ammo hadisda aytilgan ro'zadorni og'zi hidi buzilgan paytda buzilishi degani buni ham abu saloh nimaga dalil qildi ya'ni hiyna yaxlufu degan gapidan hozir dunyoga deb dalil qildi mana bu zarf mubtada bu va lahu mubtadoni ma'nosini yana ham kuchaytirish ta'kidlash va uni isbotlash bo'lyapti bu zarf ya'ni hayna yaxluf degandagi gap va bayanu irodati mafhumati minhu va undan tushunilgan haqiqatni iroda qilishni bayoni bo'lyapti ya'ni undan tushunilgan narsa aynan o'sha o'zi ya'ni ro'zadorni fami soim hayna yaxluf degani buzilgan paytda boshqa narsa emas bu o'sha buzilgan paytda deb ta'kidlash bo'lyapti uni majozi ham emas uni istiorasi ham emas bu bu xuddi siz aytganingizdek jihadul mo'min hayna yujahid mo'min odamni jihodi ya'ni hayna yujahidni olib tashlab aytsak masalan jihadul mo'min desak nimani tushunamiz mo'min kishini jihodi desak nimani aytyapti ekan qaysi jihodni aytyapti ekan deb tursa hiyna yujahid degan gap nima qilib beradi ha birdan sizni xayolingizga keladiki jihod qilish maydonida u odam jihod qilish holati sizni ko'zingizni oldiga keladi birdan va solatuhu hina yusolli namoz o'qib turgandagi namozi namoz o'qib turgandagi degan narsa nima foyda beradiki birdan namoz o'qish holatini sizga tasavvur qilib beradi beradialloh taolo buni qiyomat kuni bunga mukofot beradi va bu bilan uni qiyomat kuni darajasini ko'taradi degani bu rasulullohni mana bu so'zlariga yaqin mo'min kishi zino qilib turgan paytida u mo'min bo'lgan holatida zino qilib turgan payti nima zino qilib turganda zino qilmaydi vahvu mo'min mo'min bo'lib turib zino qilmaydi mo'min holatida zino qilmaydi va aroqni ichgan paytda ichib mo'min holatida aroqni ichmaydi bu odam degani bu yerdan de maqsad iymonni mutla ya'ni al iymoni mutlaqni undan o'sha mana shu ishlarni qilish paytida faqatgina shu ishlarni qilish paytidagina mutlaqo iymonni nafiy qilishni qaytlash mana shu ishlar bilan qaytlash emas ya'ni, yani mana shu ishlarni qilish holati bilan qaytlash bo'lmayapti mu mutlaqul iymon ya'ni iymonul mutlaq bor mutlaqul iymon bor hozir bu nafiy qilingan iymon qanaqa iymon al alimonul mutlaq ya'ni mutlaq iymon nafl mutlaq yani mutlaq iymonni ya'ni komil iymonni ya'ni nafi qilinyaptida umuman iymoni yo'q degani emas bu to'g'rimi ya'ni komil iymoni yo'q demoqchi iza kamulat mubasharatuhu fi'luhu ilayhi shu o'rindagi agarda bu ishni qilishni qilishi komil bo'lib tugasa va undan bu ishi tugasa unga iymoni qaytib keladi degani emas bu balki bu nafi to tavba qilish holatigacha davom etaveradi va illa agar unday demayoitgan bo'lsak madama yubashirul fi'la agarda bu fe'lni <escue>. yanayam o'sha qilib bu odam o'sha ishida davom etib takror takror qilaverayotgan bo'lsa nafiy ya'ni iymoni yo'q degan narsa unga yetib turaveradi u iymoni yo'q degani ya'ni komil emas degani iymoni komilmasligi tavba qilmasa iymoni komil bo'lmay turaveradi ya'ni zino qiliayotgan paytda komil bo'lmay zinoni to'xtatgandan komilga aylanib qolmaydi iymon qachon tavba qilib istig'for so'rab solih amallar qilsa undan keyin iymoni komil bo'ladi yana undan o'sha mazammatlash ismi yoki mana bu ishni qilganligidan keyin kelib chiqayotgan tartib topayotgan ahkomlar undan ketmaydi illo haqiqiy tavba bilan ketadi ollohu alam endi bu qo'shimcha foyda u kishi bu hadisga qo'shimcha bir foyda nima qilib ketyapti qultu ibn aytadilarki men aytaman bu masaladagi faslul nizo ya'ni tortishuvga chek qo'yish ya'ni tortishuvni yig'lib yag'liq qilib turib ajratish mana bunday deyish bilan bo'ladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam xabar berdilarki mana bu xushbo'ylik qiyomat kunida bo'ladi deb xabar berdilar chunki bu vaqtda amallarni savobi zohir bo'ladigan kun va ularni uh, o'sha amallarni mo'jibotlari zohir bo'ladigan yaxshilik yomonlikdan bo'lgan mo'jibotlari chiqadigan kun ya'ni amalni samarasini oladigan kun o'sha kuni o'sha xushbo'yligi xushbo'ymasligi o'sha kuni ko'rinadi o'zi narsa demak xalqqa mana shu nimani og'izni hidini o'zgarishini miskdan ko'ra o'sha tibi xalqqa o'sha kuni miskdan ko'ra zohir bo'ladigan miskdan ko'ra ustunligi ko'rinadi zohir bo'ladi xuddiki xalqqa o'sha kunida olloh yo'lidagi jarohatlangan kishini qonini hidi xuddi miskni hidi kabi zohir bo'lgani kabi va xuddiki unda sirlar oshkor bo'lgani kabi zohir bo'lgani kabi va yuzlarga va tabdu va va tasiru bu sirlar vajihlar yuzlarga ko'rinadi va oshkorga aylanadi o'sha kunda xuddi o'sha kuni qiyomat kuni butun maxfiy narsalar oshkor bo'lgani kabi shahidni qoni miskni hididay bo'lgani kabi ro'zadorni og'zini hidini ham xushbo'yligi miskdan ko'ra yaxshiroqligi o'sha kuni ko'rinadi qiyomat kunda qultu va misluhu ibrohim alayhissalom xuddi shuni misoli ibrohim alayhissalomni ad-din u Alloh shunday zotki men meni xatoyimni qiyomat kunida mag'firat qilmoqligini umid qiladigan zot ya'ni ibrohim alayhissalom buni aytganda qachonki qiyomat kuni mag'firat qilsin deb dedimi yo hozir mag'firat qilsin hozir mag'firat qilsin lekin qachon ko'rinadi u qiyomat kuni ollohga uliqqan paytda bilinadi u mag'firat qilganligi uni taqdiri shuki uni qiyomat kunida ya'ni unda amallar zohir bo'layotgan ma'lum bo'ladigan qiyomat kunida uni kechiradi degan fata ammal ya'ni buni yaxshilab o'ylagin tushunasan deyaptilar endi bunda yana zohir bo'ladiki o'sha kunida qiyomat kunida kofirlarni qonini hidini xunukligi ularni yuzlarini qoraligi zohir bo'ladigan kun bu kun qaysi ahbar chunki rasululloh xabar berganlarki mana bu bannaik mana bu narsa o'sha og'izda hidi buzilgan <imitation> paytda va ular kechqurunga yetib borgan paytda kechki paytga borganda yumsun degani ya'ni kechki paytga boravergandan keyin o'zi oshqozonda ovqat qolmay had buziladiku o'shanday bo'lgan paytda deb aytdilar bu o'sha ibodatni asarini zohir bo'lish vaqtlari bu mana shu paytda uni ibodatni xushbo'yligi alloh taoloni huzurida maloykalarni huzurida miskni hididan ko'ra ortiqcha ziyoda bo'ladi agarda mana bu hid bandalar uchun yoqimsiz bo'lsa ham chunki qancha qancha odamlarda yoqimsiz narsalar bor olloh taoloni nazdida mahbub bu ya'ni asli yomon ko'raveramiz lekin ollohni huzurida u yaxshi va yoki aksincha masalan alloh taolo uni yaxshi ko'radi biz yomon ko'ramiz yoki aksincha olloh yaxshi ko'radi biz yomon ko'ramiz biz yomon ko'ramiz olloh yaxshi ko'radi odamlar buni yomon ko'radi tabiatlariga teskari bo'lganligi uchun vallohu taala yastatibuhu alloh taolo bo'lsa uni xushbo'y sanaydi va uni yaxshi ko'radi nima uchun allohni buyrug'iga muvofiq kelganligi uchun olloh rozi bo'lganligi uchun va olloh yaxshi ko'rganligi uchun shunday deymiz ollohni amriga muvofiq kelgani uchun rozichiligiga va muhabbatiga muvofiq kelgani demak bu bizni nazarimizdagi miskni hididan ko'ra ollohni huzurida toyibroq bo'ladi degani agar qiyomat kuni bo'layotgan bo'lsa mana bu tiib bandalarga ham ko'rinadi va oshkor bo'ladi va xuddi shuningdek boshqa amallar yaxshi yomon ama amallar ham hammasi shu jo'jani kuzda sanaymiz deganday qiyomat kuni bo'di o'zi asli hozir shunday afzal lekin biz uni ko'rmaymiz qiyomat kunida hammasi ko'rinadi degani uni zohir bo'lishi komil bo'ladi va oxiratda uni aloniyatan u oshkorasiga oshkora narsaga aylanadi gohida amal quvvatli bo'ladi va yanayam ziyodalashadi hatto Uh, hatto dunyoda bandaga uni asari yaxshilik va yomonlikda uni asarini zohir bo'lishi ham kelib chiqib qoladi ya'ni amalni yaxshiligidan bandani yuzida ham ko'rinishida işte, ham ko'rinib ketadi masalan solih odamni bunday yuziga qarasa ham odam bir salohiyatni ko'radi hali hech nima gapirgani yo'q hech ish qilgani yo'q bir xil odamni shunday basharasiga qarasa shaytonni eslatib turadi masalan hali ish qilgani yo'q hali gapirgani yo'q shunday turishini o'zidan ko'rinib turadida ko'z bilan yani qalb bilan ko'rilganiga o'xshab farosat bilan odamnday qaraganda haligi e, umar roziyallohu anhu bittasini ko'rib mana shu odam johiliyatda polchi bo'lgan deganlarku hali gaplashmasdan turib e, farosatlaridanda bu abbas fil ibn abbos aytgan ekanlarki hasanotni odamni yuzida bir nuri bo'ladi <laughs> va qalbda nuri bo'ladi va badanda quvvati bo'ladi va rizqda kengligi bo'ladi ya'ni hasonotni ta'siri bo'ladi yani deganda rizqni kengayishiga ta'siri bo'ladi va muhabbatan fi qulubil xalq muhaatxalqni qalblarida muhabbat bo'ladi yomonlikni bo'lsa yuzda qoraligi bo'ladi qalbda zulumati bo'ladi va badanda zaiflashishligi bo'ladi rizqda noqisligi va odamlarni xalqni qalblarida yomon ko'rishi bo'ladi masalan narkamanlarni yuziga alkashlar masalan yuzi ham chuykab bir yomon bo'lib bu ketadiku bunday qarasa bir holda bo'ladi qarasa odam osmon ibn afon aytadilarki bir kishi biror bir amal qilmadiki illo alloh taolo o'sha amalni ridosini uni ustiga kiydirib qo'ydi yaxshilik bo'lsa yaxshilik qilib yomonlik bo'lsa yomonlik qilib kiydirib qo'ydi degan ma fihi bu ma'lum narsa bu bunda va uni bilishda ongi bor odamlar ham boshqalar ham bunda sherik bo'ladi ya'ni ko'pchilik odam biladi bu narsani ya'ni o'sha yaxshilikni asari tashqarida ko'rinishini bu ma'lum narsa hattoki bir yaxshi toyib bo'lgan xushbo'y odamdan xushbo'y hid kelib turadi latushammu minhu roihatun latushamu ya'ni xushbo'y hid undan hidi opirib turadi agar bir xushbo'y narsani o'ziga surtmagan bo'lsa ham ya'ni yaxshi odamdan yaxshi hid kelib turadi uni ruhini xushbo'yligini hidi badaniga kiyimlariga o'zi urib nima ko'rinib turadi zohir bo'lib turadi fojir odam buni aksi ya'ni mazkum odam ya'ni uni qalbini hid bilish joylari to'lib qolgan kasal odam bo'lsa buni ham buni ham sezmaydi ya'ni yaxshini ham farqiga bormaydi yomonni ham farqiga bormaydi masalan mo'min odam uchun bir harom narsa qanday yomon ko'rinadi masalan o'sha kofir odamga bo'lsa u narsa bilinmaydi cho'chqa go'sht bilan qo'y go'shti bir xil ko'rinadi uni ko'zigabalki uni o'sha kasalligi uni inkor qilishga undaydi qanaqasiga u xushbo'y sepmagan bo'lsa ikkovsi ham bir odamda deydi u odam aytadi mana bu fasul xitof bu masaladagi uh, ajratishni nimasi alloh subhana taolo alam ala, bis savob alloh taolo o'zi biladi deyaptilar